Robbana otina fid dunya hasana. Yo'q. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana. Yo'q. Va fil oxirati hasana va qina azaban nar. Ko'pchilik so'raydi. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanahmi yo hasanahmi deb. Ikki xil yo'li bor. Agar hasanahda to'xtasak, hasanah deb to'xtaymiz. To'xtamasak, qo'shib o'qiymiz. Misol uchun, Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azaban nar. Yoki Robbana atina fid dunya hasanah va fil oxirati hasanah va qina azaban nar. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar, Imom Buxoriyda keladi bu hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning eng ko'p qilgan duolaridan biri shu Allohumma robbana atina fid dunya hasanah va fil oxirati hasanah va qina azaban nar edi deganlar.